bir qissani aytib beraman. Qarzga mubtalo bo'lgan odamning qissasi. Qarzlari ko'payib ketgan, uni to'lashga qodir bo'lmay qoldi. İnsanlardan qarz egalari qistay boshlashdi. Qarzlarni berishlikni talab qilib qistay boshlashdi. Savdogarlardan biriga bordi va undan 500 dinar qarz so'radi. Bu voqea oldingi davrda bo'lgan, hozirgi holat emas. Savdogar unga bu qarzni qachon qaytarasan dedi. U falon vaqti deb bir muddatni aytdi. Pullarni oldi va haqdorlarga uni tarqatib yubordi va undan o'zida biron narsa qolgan yo'q. Uni holati yanada yomonlashdi va ish orqaga ketdi, muddat keldi, ya'ni qarzni berishlik muddati keldi. Unda qarzni qaytarishga biror narsa yo'q edi va dinorni bergan kishi keldi va qarzni berishlik muddati keldi deb aytdi. Qasamki menda hech nima yo'q dedi. Qoziga shikoyat qildi va uni qoziga obarildi. Qozi aytdiki, nimaga qarzingni to'lamayapsan dedi. U aytdiki, men biror narsaga ega emasman dedi. Qozi uni hatto qarzini to'laguncha hibs qilishlikka buyurdi. Ey qozi janoblari, menga ertagacha muhlat bering. Oilamga boray va ularga xabar beray va ular bilan xayrlashay. So'ng kelaman dedi. Kim seni ertaga kelishingga kafil bo'ladi? Men seni zindonga hukm qildim dedi. Ozgina jim turdi. So'ng meni kafilligimga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedi. O kishi menga kafil. Guvoh bo'ling, albatta agar men ertaga kelmasam, ey qozi, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ummatlaridan emasman dedi. Qozi unda salohiyatlikdan asar bo'ldi va bu kafillikning qiymatini tushunib yetdi va ertaga qaytib kelishlikka qo'yib berdi. U xotiniga bordi, qozi uni zindonga hukm qilganini aytib berdi. U aytdi, qanday seni qo'yib yubord dedi. U aytdiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning kafilliklari tufayli qo'yib yuborildim. Ayoli unga aytdi, Alloh unga ilham bergandi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizni kafilligingiz muddati ekanmi? Keling, salovat aytaylik u kishiga. Salovat aytib o'tirishdi. Qarang, bu salovat tufayli qanday g'amlar yozilib ketyapti va mushkulliklar yechilyapti. Ular Rasulullohga salovat aytib uxlab qolishdi. Bas Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tushida ko'rdi. Rasululloh, ey qadirdonlar, yaqinlar bizga. Yaqinlar, faqatgina qalbimizni poklashimiz kerak. Qalblarimiz qorayib ketgan. Zikrni oz qilishligimiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga salovatimiz ozligidan. Tushida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rdi. Siz bilasiz, kim meni tushda ko'rsa, haq meni ko'ribdi deganlar. Unga aytdilar, "Ey sen bu ertalab tong otsa valiga bor. Bor unga ayt, seni qarzingni to'lab qo'ysin. Mendan unga salom ayt, aytgin albatta Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana palonchidan bo'lgan qarzimni to'lab qo'yishingni aytdilar. Agar senga ishonmasa, menda ikkita alomat bor degin. U nima? Ya Rasulullah dedi. Ayt unga, ey vali, albatta sen har kecha Rasulullah sallallohu alayhi vasallamga 1000 marta salovat aytarding. Va oxiri kechada sen uni sanog'ida adashding. Xabar ber unga, to'liq aytilgan yetib boribdi. Bu odam uyqudan uyg'ondi va valiga bordi. Valiga aytdi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam senga salom yubordilar va sen meni qarzimni to'lab qo'yishligingni aytdilar. Aytdiki, rost gapirayotganingga nima alomat bor? Rostligimni alomati sen har kecha Nabiy sallallohu alayhi vasallamga 1000 marta salovat aytarding va oxiri kechada uning sanog'ida sen xato qilding va senga xabar beryaptilarki, albatta u to'liq yetib bordi. Voli yig'ladi. Bas unga baytul moldan 500 dinar berdi va o'zining molidan 2500 tilla tanga berdi. Bor qoziga dedi. Qoziga bordi. Qozi uni ko'rishga shavq qilib yonib turardi va baland ovozda aytdiki, "Seni barakoting bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tushimda ko'rdim" dedi. Qozi oldiga 500 dinar tayyorlab qo'ygandi. "Ol bu mollarni va u bilan qarzingni to'la" dedi.
Albatta men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rdim. O'zi aytibdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rdim. Aytdilarki, agar sen buni qarzini to'lab qo'ysang, qiyomat kunida senga to'liq qilib beramiz dedilar. O'sha paytda eshik taraqladi. Vaqaz bergan kishi kelib, haligi odamni o'pib, aytdiki, "Seni barakoting bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rdim." Menga aytdilarki, "Sen bundan o'tib yuborsang, seni qiyomat kunida avf qilamiz," dedilar. "Mana senga yana 500 dinor ol," dedi. 500 dinar deb kelgan qazdor uyiga qaytdi, 4000 dinar bilan yana qazi uzildi. Bu mohiyat. Bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga salovat aytishni mohiyati. Faqat oxiratda emas, balki senga har bir mashaqqat paytida, har bir musibat paytida agar ijtimoiy madaniyatga aylansa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga salovat aytishlik ijtimoiy madaniyatga aylansa, hamma muammolar hal bo'ladi.